Assalomu alaykum, assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Bugun Arsiyanaga boramiz, lekin otamdan hozir pul tashlanglar deb iltimos so'rab turibdilar. Shunga suhbatlarni eshitamiz. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Kelayotgan bayramlarni tabriklayman. Kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman deydi. Men anavi bayramasi bilan ko'rishayam, omad keltirgan kunlar bo'lsa. Yaxshi kunlar ko'rgaysizlar, yaxshi yangi yillar ko'pini ko'rgaysizlar deb o'tiribdilar. Ay, albatta. Sen, tamam, Yordam bersangiz, yo'q, demakman. Iltimos, yordam beringlar, obunachilar, deb turibdilar. Yordam beringlar. Plastikka pul tashlab, otamda plastik yo'q-da, shunga onamda plastiki bor bir dona. Ijobatida. Ishonmasangizlar, grizalar ham bu. Grizalari kindiklarda ham bu. Yaxshi, erta yoniga ketdik esa. Albatta, umid va qaralay. Ketdi o'sha. Yangi omad keltirgan, yaxshi Amin. kunlar bo'lib, Allohu akbar. Umringiz uzoq. Plastikka pul tashlaysizlar deb o'ylayman. Hammangizga rahmat. Hozir Arsiyoniga ketamiz. Bugun sana 20 28 dekabr, haftaning boza kuni. Ketdik. 2025 dan 2026 ga o'tyapmiz. Xo'p, hammaga rahmat. Hozir ketamiz. Aziz do'stlar. Man sizlarga yo'lni ko'rsatganman deb o'ylaganman, ko'rsatganman deb eshitgansizlardir. Lekin boshqa viloyatdan bo'lsangiz, Xorazmda tushuntirib o'taman yana bir marta. Xorazmda, Tuproqqal'a Pitnak shahrida. Hammangizga ketdi erta yoniga. Sizlar uchun xizmatdamiz. Obuna bo'lib, yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like, komment bosib qo'yamiz. Ha, o'tgan videoda ko'rsatganman manzilni. Shuni bu yondan ham bir kun ko'rsatib chiqaman, maktab yonidan ham kelib, bu yoqdan ham kelib ko'rsataman. Shu bilan hozir archa yoniga ketamiz. Boraylik hozir. O'zi bizlarga archa yaqin va park ham yaqin. Yonida archa. Ha, bir narsani aytish yoddan ham chiqibdi. 50 tana obunachi odam прямой efir aytib bilaman ekan. Sizlar uchun ko'rishib, nima savollaringiz bo'lsa berasizlar. 50 ta obunachi yangaylik. Shunda прямой efir aytib bilaman. Hozir 47 ta. Hozir boryapmiz lekin. O'zi kela keldik. Ozgina qoldi. Yoqqan bo'lsa layklarni bosamiz va yangi bo'lsangiz obuna bo'lamiz. Va kartaga pul tashlanglar, iltimos. Hozir archa yoniga borgandan keyin videom o'chib qolsa, yakunlayman. Yana o'zim gapirib bilsam, lekin hozir megabaytim oz. Shunga hozir boryapmiz. Mana keldik. Boryapmiz, hozir boramiz. Mana shunaqa archalar, do'stlar. Hozir odamlar ham ko'payibdi. Odamlar archa yonida dahuya. Ya, keldimmi? Kelsa ishlamen shar sotaman, shar. Yoqdan ketaylik. Ey, yaxshidan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mana shunga o'xshab men mashina olmayman. Keyin ona turmaydi. Toshkentlik. Ha, haqiqatini aytib turibman. Boryapmiz. Bu yerda topib kapta birsini.